Manimcha bu videoni hamma ko'rdi. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, ijtimoiy tarmoqda asosan Facebook va Telegram sahifalarida xususan Bahodir Brat kanalida ham chiqibdi uje mana oldi chiqarib qo'yibdi. Ya'ni Navoiyda bir quloqni ushlab olib samosud qilishgan. Ya'ni juda ko'p insonlar urib, mashinalarini to'kib o'zini ham to'kib qo'yish gazgina qolgan. Hatto ichki ishlar xodimlari ham o'tdi. Unga yordam berishga qiynalishgan. Xo'p, vaziyat yuzasidan shaxsiy fikr bildirishim kerak deb o'ylayman. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasida quloqlikka, ya'ni ochiq-oydin odamlarni qaqshatish uchun chiqarib qo'yilgan bu qonunni men qoralayman. Sababi o'zi shundoq ham respublikamiz hududlarini hamma yog'ida radarlar tiqilib yotibdi. U davlat o'zi ichki ishlar tomonidan perekroskalarga, yo'llarga hammaga qo'yib qo'yilgan radarlar. Undan tashqari hammamiz bilamiz, Nexia 3 radarlarimiz bor, ya'ni u ham ichki ishlar o'ziniki. Undan tashqari Trinoga radarlarimiz bor. Undan tashqari esa quloq radarlarimiz bor. Ya'ni hozirgi kunda tadbirkorlik asosida bemalol radar qo'yib o'tirgan bratlarimiz ham bor. Xo'p, bu narsa qay darajada hozirgi kunga to'g'ri keladi? Mana oddiy misolni men ko'rsatib berdim. Xolasizlar, yana ozgincha shu narsadan lavhadan qo'yib beraman. Ko'rmaganlar uchun mana moshinani to'kib tashlashgan va bu narsani men to'g'risini aytsam qoralolmayman, uzr. Men qay darajada xohlasam ham qoralolmayman. Bu to'g'ri men uchun. Bu mening shaxsiy fikrim, kimdir mana fikrimni qoralaru, lekin men bo'lganimdan shunaqa qilardim. Quloqini tegiga aylantirib shunaqa solardim. Mana shu quloq mana shunaqa bo'lguncha quloqni ko'rardim. Sababi hozirgi kunda o'zi shundoq ham bu birinchi uchirda radarlardan, ikkinchi uchirda shtraflardan charchagan xalqimizga yetmaganiga yana quloq radarlarini ham qo'yib qo'yishdi. Bu quloq radarlar buni ketidan soqqa qilib bola chaqasini boqib o'tiribdi. Endi bu insopinga, iymoningga o'tishkurlar, yeb bitirganlar. Qanaq qilib farzandlariga shu narsani yedirayotgan ekan deyman-da? Qanaq qilib? Birovni qarshatib bolalariga yediradi. Davlatnikini tushunsa bo'ladi, ichki ishlariki o'zini ishi, uni ishi shuni ketidan ichki ishlarga pul to'laydi. Militsiyasiga, boshqasiga, hamma-hammasiga pul, oyligi, boshqasi o'shani ketidan bo'ladi ularniki. Xo'p, buni tushunamiz. Lekin bularga qo'shimcha yana daromad qilib nima keragi bor? Mashina ketidan bu birinchisi emas. Bu yaqqol sizlarga misolda, mana oddiy qilib aytaman, LGBT ichida chiqdi, xalq oyoqqa turib, hamma unga protiv chiqdi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. O'sha mustaqillik maydoniga ham yoshlar chiqib o'zini noroziligini ko'rsatdi. Va shundan keyin LGBTga qattiqan choralar ko'rilib, lichni o'zim zayevleniyasini berib, mazasini qochirib, Damashqiy arestga o'tirg'izib qo'ydim sud bo'lguncha. Xo'p, endi odamlar bu narsaga qarshi. Bu narsaga ham odamlar qarshi. Bu birinchi kalta yeyotgan quloq emas. Bu birinchisi emas. Bundan oldin ham quloqlar bo'lgan. Bundan keyin ham quloqlar bo'ladi, kalta yeydigan. Demak, hozirgi kunda mana mashina narsiga ruxsat berib qo'yib, biz oddiy xalqni bir-biriga gijgijlab, bir-birini kaltaklatadigan holatga olib kelib qo'yamiz. Ya'ni oddiy shopirlarni asosan, endi oddiy shu mashinasi yo'q insonlarga bu narsani farqi yo'q asosan. Lekin mashinasi bor odamlarga buni farqi bor. Da qattadir azgina tezlik oshirib qo'yadi, da qattadir boshqalar. Hech qaysinsa, manaman degani ham, men eng zo'r qoidalarga amal qiladigan odamman deydigan, kerak bo'lsa o'sha pagonli bratlarimiz o'zi ham radar yo'qda gazni berishadi. Bu narsani tan olib qo'yish kerak erkak bo'lib. To'g'risida, realni tan olib qo'yish kerak. Shu libboy odam radar yo'q joyda bosadi. Ha, bular o'zi shunday radarlarimiz bor, hamma narsamiz yetarli. Bularga balo bormi? Aytinglar. Bularni formasi yo'q, pagonli bratlarimizga tegishli-da bu. Bularni formasi yo'q, bratlar.
Bularni oldiga borib akajon demaydi, ukajon deydi, quloqingni ko'rsat deydi, ma deydi, shapatdi. Farq shunda. Ya'ni sizlar hozirgi kunda sharoit yaratib berdinglar bunaqa quloqlarni ushlab do'p boslashga. Nimaga? Ularni vakolati yo'q, ularni formasi yo'q, pagoni yo'q. Pagon bo'lmagandan keyin agon bo'ladi, bratlar. Buni o'zingizlar prekrasni bilasizlar. Agon bo'lgandan keyin kalta yeydi, mashinasi sinadi, oynasi sinadi, jag'i sinadi. Va mashinaqa-mashinaqa holatlar kelib chiqadi. Bu bir tomondan hozirgi kunda bizni sho'pirlarimizga katta zarar beryapti. Alamzada sho'pirlarimizni esa qo'li ham qichayapti, ko'ti ham qichayapti. Ko'ti nimaga qichayapti, bilasizlarmi? A bu to'lov o'rgandan keyin bunaqalarga keyin qo'li qichishi boshlaydi. Qo'li qichigandan keyin borib shapatlarni berib tashlaydi, uradi, tepadi. Bu demak bizaga minus. Men endi oddiyroq qilib jaydari tilda o'zbekchani eng quyuq variantida tushuntiraman, ya'ni ko'cha tilida. Ani ilmiy tarafdan olib kelib, qonun jihatidan keltirib berayotganim yo'q. Oddiy. Oddiy shopper sifatida men o'zim fikrimni bildiraman. İçki İşler Vazirliği şu narsani iltimos qilib qo'ygan bo'lardik. Bratlar. Mana uni va mana uni yo'qotinglar. Perekrostkadagi tadbirkorlarni ham, i mana mamlaqa quloq bratlarni ham yo'qotinglar. Bularga sizlar pul beryapsizlar, bular o'sha joyda turibdi. 10 ming so'm, 8 ming so'm uchun bitta mashinani pang'alatib urib yopsizlar, realni. Bu kerak emas. Nimaga? Bularni ko'pini do'pposlashyapti, sharmandasi chiqyapti. Bir tarafdan o'zbigiga nom orttiryapti bu quloqlar. Ikkinchi tarafdan bularni urushga vazmojli sila yaratib beryapsizlar. To'xtatinglar, xatabi mayli, ani tadbirkorlarniki dokumenti bor, boshqasi mayli, u ham bitta biznes. Sizlarga ham ularga ham. Lekin mana men bilanikini olmanglar. Olmanglar, bular ko'chada yuraveradi, bular ish qilmaydi keyin. Eng oson yo'lini topib olishgan. Eng tupoy dangasalar uchun sizlar variant yasab berdinglar-da, ha. Ko'chaga yurib, har bir teshikdan qoida buzarliklarni syomka qilib, bizga jo'nat, 8 ming so'mdan senga beramiz degan narsa g'alatida endi. Ishlasang ko'tini tellatib, bundoq chiqib, mardkorchilik qilsa undan ko'ra halol boqadi bola chaqasini. Yoki dalaga chiqsin, yoki kira qilsin. Mana bu narsa hozirgi kunda bir necha minglab odamlarni g'irt yalqovlarni g'irt uchiga chiqqan tupoylarni olib dangasa qilib mana mana shu ishga o'tirgizib qo'ydi. Narkoman bo'lib qolgan bo'lib o'zi. Ya'ni ko'chada shtraflarni syomka qilmasa tomi ketib, tomiri tortib, pul tushmay qoladi. Yaxshimi? Ijtimoiy tarmoq orqali shunaqa videolarni ko'ryapmiz. Iloyim bolalaringni o'ligiga buyursin. Iloyim onangni o'ligiga buyursin. İlahim, mash harom luqma seni qiyomatda do'zaxga sosin. İlahim, sen haromi o'lib ketgin degan lozunglar ostida biz o'sha tushirilgan videolarni ko'ryapmiz ijtimoiy tarmoq orqali. Bu yaxshimi? Xalqqa orasida bir-biriga nisbatan nafrat qo'zg'ash, undan tashqari ma'lumki bezdilliklarga shunaqa bir kasb qilib berish, to'g'rimi? Ishlash kerak emasmi bular? Mehnat qilish kerak emasmi? A bular 8 ming, 10 ming so'm, mayli ana 15 ming so'm bitta mashinadan tushardi, bular kechgacha faqat yurib poylab snayperlik qilib o'tirishadi. Realni gapdi. Men yana bir marta aytaman. Ichki ishlar vazirligiga murojaat. Ko'chadagi quloqlarni sizlarga berayotgan foto, video, rasmlardan foydalanmanglar. Bu noto'g'ri. Sizlar o'zingizlar bularni hozirgi kunda dangasa, yalqov, ishyoqmas qilib qo'yibsizlar. Ertaga bular na oilasini boqa olmay qoladi, ishsiz qolib ketsa. Na boshqa qila olmaydi. Eng yengil yo'lini topib berdinglar bularga. Kayfu kanseler o'g'li pinakki berib sigaret chakolatni qo'lib shahar ichida aylanadi. U bu perekrostkaga borib svetoforga o'tiradi, sigaret chakib, kamerajan qo'yib bo'lgan u. Soqqa o'zi keladigan sistemaga berdinglar-da. Uyat-ku bu. Realni uyat bu. Keyin shu quloqlarni o'ziga ham, quloqlarni o'ziga ham yaxshi murojaatim bor. O'rtoq quloqlar. Qilayotgan ishinglar noto'g'ri. Miyani ishlatib qilinglar. Ertaga ko'chada sizlarni qilib ketishligi mumkin. Qilib qo'yishgandan keyin sizlarni hech kim boshqa qilmaydigan bo'ladi. Chunki u
oxirgi qilishligi bo'ladi. Men realni aytaman. Bolalaringizga haromni yedirmanglar. Ota-onalaringizga haromni yedirmanglar. Norozi bo'lib chiqsa, sizlarni qarg'asa, duoibat qilsa, ana yetti ko'chada hammani ketidan kamerani faqillatib yurganingiz bor-ku, yurganingiz. 10 barobar emas, 100 barobar qilib ketib qoladi. Shuning uchun kallani ishlatinglar. Mana men bu Dostonbek Atayevga o'xshagan quloqlarga menimcha jamiyatimizda o'rin yo'q. Chunki bular faqat shu ish bilan band. Mana mening shaxsiy fikrim. Haqiqatan ham hozirgi kunda bunaqalarni urib tepa deganlar juda ko'payib ketdi. Shtraflarimiz o'zi ot kallasida emas, eshakni ashnaqasida bo'lib yotibdi. Ya'ni dumida. Haqiqatan ham odamlarga qanaqa bilmadim-u, lekin shopirlarga qiyin bo'lib qolgan. Ishoninglar, hech qaysi shopir topgan pulini sizlarga olib borib berayotganda rozi bo'lib bermaydi. Ayniqsa mamlaka quloqlarini ketidan ketganlar. Shunaqa qarg'ab, shunaqa duoibat qilib beradi, hech narsa ko'karmaydi uni ketidan. Surat tog'a qandaysiz, cho'tkimi, cho'tki. O'zingiz nechiksiz deydim, javobimisiz? Shunaqa o'rtoqlar, ozgina bo'lsa ham shu masalada o'zimning fikrimni bildirib qo'yay dedim. Haqiqatan ham hozirgi kunda bunaqa bizdenlik ish yoqmas, bir o'rni yo'q odamlar ko'payib ketdi. Oddiy shopirlarni anetta arendaga mashinani olib, qiynalib, kira qilib, oilasini boqaman degan odamlarni ko'tini poylab yuradigan haromxo'rlar ko'payib ketdi. Uyalish kerak ozgina. Uyalish kerak. Puli bor odamga bilinmaydi, lekin o'sha puli bor ham seni la'natlab to'laydi-da. Endi tasavvur qil o'rtoq quloq, puli yo'q odam seni duoibat qiladi qandoq? Qana qilib? Nima, anta arenda to'lash kerak, mana bu yerda oilasi bor, kasal bolasi yo'q, onasi bor. O'shalarni hammasidan orttirib, sen iplos qattandir sigaret chaqa bir chekini poylab o'tirib qo'ygan video rasming uchun u pul to'lash kerak. Kimdir siqib palasani bosib qo'ysa ham, o'shani ham videoga olib jo'natasizlar. Mashina anaqani ustida bilan nima deyirdi? Yo'q. Mashinalarni evakuator ustida Matiz ketsa ham o'vasalarni. To'g'risida evakuator ustida Matiz ketdi, o'shani ham o'rgansanlar. Shu yerga ham bo'ladimi? Realni men qochayotsam palasa bosilib ketdi syomka. Yes. Nima qilish kerak? Undan ko'ra palasani bosmay urish kerak, to'g'rimi? Yo'q, sariq yongan paytda svetoforga kirasan, paqit qizil yonib qolsa, o'sha joyini rasmga sirozi olindimi, olindi. Mana bu qizilga o'tgan deb ko'rsatasan. O'zi sariqda kirgan bo'ladi. Lekin qizil yonganini ko'rsatasan. To'g'rimi shu? Qo'yinglar, bu ishingizdan qaytinglar. Bu yaxshi emas. Oshna og'ayni oldini ham bosh ko'tarib yurishar o'zi bo'lmasa kerak bunaqaligi. To'g'risi. Haqiqatan ham hozirgi kunda bunaqa iploslar juda ham ko'payib ketdi. Hammamizga Alloh insof bersin, nima deymiz boshqa? Xudo insof bermasa befoyda deb o'ylayman. Xo'p, mushkor ham qiziqib ko'ram. Xullas shunaqa o'rtoqlar. Azgina fikrimiz bor edi, shuni yetkazib qo'ydik. Hammangizga rahmat. Ertaga xudo xolasi inshaalloh ko'rishamiz. Charchamanglar.